Hammaga salom bolalar, nima gap, yaxshimisizlar bolalar? Qaranglar, mana kim, qaysi youtuber o'zini obunachilarini o'ylab, mana chaqiryapman man. Admin abuzga 3 minut qoldi, hammani chaqirib chiqyapman mana bolalar. Ko'ryapsizlar, hammani друзья ga chaqirdim. Kiringlar, serverga kiringlar, admin abuz bo'lyapti, kiringlar deb aytdim. Mana kirganlar mana yonimda turishibdi bolalar, o'zimizni obunachilar. Mana Eris Gaming uz fan deb yozyapti bitta братишка. Said Islombek Vlogs. Bolalar, shunaqa qilib 3 minutimiz qoldi. 3 minutda endi admin abuzimizni boshlab olamiz. Mana bolalar, 4 sekund, 3 sekund qoldi, 2 sekund, 1 sekund, boshlandi admin abuzimiz bolalar. 40 minut ketdi. Так, bugun prob going to be insane deyapti. Xo'p, qani nima boshlandi bu yerda? Oh, berdi, rahmat. Olamiz, olib qo'yamiz bolalar. Biz, как обычно, merjimizni kuchaytiramiz. Так, let's start deyapti. Xo'p. 5x emas, bizga anu treadmillni berish kerak nariga. Mana qarab olinglar bolalar matga. 1239 ekan hozir protsentda. Hozir ko'rasizlar, gold maskalar yana tushadi. Bularni yana craft qilamiz. Yana boshqa narsalar tushsa, ularni ham craft qilamiz. Nima xohlaysizlar bolalar deyapti. Nima xohlaymiz? Biz pul xohlaymiz. Bizga Treadmill kerak, treadmill. Robux bering, treadmill bering. Так, admin abuse treadmillni yoqib beraymi deyapti. Da, yoqib ber. Yoqdi. Ketdik. Hammasi o'zimiz obunachilar bolalar, mana shu yerdagilar. Mana hammasi o'zimiz obunachilar. Mana kelib to'planib olishdi bolalar, hammasi mana Avi Islom, Fan Eris Gaming, ko'ryapsizlarmi? Hammasi o'zimiznikilar, begonalar yo'q bu yerda. Ibonet, keling baqa, Ibonet. Trading finally deyapti. Trading chiqarkan. Nima bo'larkin? Birontasiga подарка qilsak bo'larmikan narsalarimizni? 5 millionta players already now. Xo'p, mana bu narsalarni manimcha подарка qilsa bo'ladi tradingda. Так, командный o'yin ochildi. Ketdik bo'lmasam. O'zim obunachilarim bilan. Qani, kim yutarkan? Sariq bilan nima bu? Qanaqa rang bu? Jigarrang, so'z rangmi? So'z rang ekan. 2x trofey ishlash kerak. Qani, men o'zim obunachilarimni yutalamanmi, yo'qmi? Ah, kutamiz, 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 kutamiz. Kimdir to'plab qo'ydi уже. Hozir biz kattarog'ini olamiz tepaga chiqib. Ha, давай, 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 давай. Yutishga harakat qilaman men. Yutishga harakat qilaman men. Oh, yaxshi. Tepaga chiqamiz. Yaxshi. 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 Oh, oh, oh. Qani, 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 qani. Yaxshi. Mana shungacha kelamiz xolos. Ag'iga o'tmayman, risk qilmayman. Так, olamiz. 5 milliard bo'ldi. 5 milliard man to'plagan shekilli, qolganini bolalar olishmabdi. Так, mana team battle'imiz ham tugadi bolalar. Team battle tugadi. Endi nima qilamiz? Qancha berarkin bizga? Oh, 162 milliard berdi. Yaxshi, zo'r. Нормальный. Bizga yetadi. Tayyormisizlar deyapti. Are you ready, Tommy Jerry? Ocharmikin portalini eshigini? Oh, mana bolalar ochildi. Так, X'imizni olamiz. Soqamizni ber. Juda ham yoqimsiz event ekan mana shu. 180 kdan beryapti. Want to be next week? Yo'q, biz xohlamaymiz bunaqa zerikarli eventni. Ketdingmi? Yaxshi yetib ol. Nima bunisi endi? Kim bu? Qoravoy. Так. Kutganmidinglar? Tayyormisizlar demadi, yaxshi. Bu kim ekan bu? Bu ham kirib ketyaptimi portalga? Ha, kim bu? Iye. Iye. Iye, yopildi. Yaxshi, zo'r bo'ldi. As easy deb yozyapti-yu. Easy, конечно. Ki ana u narigi qora bola kim deyapti. Kim rostdan? Men ham qiziqdim o'shanga, begona odam. Yana nima bo'lyapti? Oh, 150x. O, yozgi magazin ochildi. Давай, nima bor yozgi magazinda? Eng qimmat narsang shumi? Мусор ekan. Kerak emas bular menga. Итак, bolalar, biz hozir 600-уровень bo'lishimizga ozgina qoldi. Reverse knopkamizni ishlatamiz, bolalar. Uy, mazza bo'ladi-da. Так, 1, 2, 3, ochil endi, ochil. Ochildi. Так, ketdik, сразу ishlatamiz. Yuguramiz endi shunga qarab. Tezroq, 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 tezroq 600 ga yetib olishimiz kerak. Keyingisi nechida ekan? 620, 650 da ekan, 25 debman. Yangi world ochilar ekan, bolalar. Ух ты! Yangi world. A new world arrives soon deyapti. Давай. Даже dunyodan ham, worlddan ham kattaroq deyapti. Необычный narsa bo'ladi deyapti. Qani, mayli, ishonamiz. Every level will be able to play it, by the way. Ha, любой leveldagi, даже birinchi уровень odam ham kiralar ekan u worldga. Qani, ko'ramiz, nima bo'ladi. Итак, bolalar, 10x Team Battle boshlandi bo'lmasam. Hamma trofey ishlagani ketdi, mana o'zim obunachilarim ketishdi. Ey, yarim yo'lda ham o'lib ketdi. Yetadi, uka, bo'ldi, odamni xijolat qilmang, yetadi. USA yetadi. 300 likdan berib yuboryapti. Thank you, USA. You are my best friend. Voy, steak beryapsizmi sizlar? Voy, voy, voy. Shunchalik ko'pmi sizlarda, ey? Odamni xijolat qilib tashlashdi-yu. Ey, rahmat. Mana bo'lmasam steak tashlab berishyapti menga. Ey, rahmat, ey. Так, bolalar, bugungi admin abuzimiz shu edi. Mana yana o'sha yangi обновления ni bolalar, o'zimiz obunachilar sinab ko'rmoqchi bo'lyapti, lekin tashlab turib, trading tashlab turib admin qilishyapti. Mana eng zo'r joyda shunaqa qilib buzishdi videoni. Bolalar, bo'lmasam video yoqqan bo'lsa, bitta like va подписка ni bosib qo'yasizlar. Sizlar uchun mana harakat qildik, bolalar. Qanaqadir ideyalaring bo'lsa, menga tashlashlaring mumkin va aytishlaring mumkin. Mana bolalar, прямо hozir mana yangi chiqqan обновления ni o'zimizni obunachimiz sinayapti mana. Menga shuncha narsani tashlayapti. Qani ko'ramiz, berarmikin, yo'qmikin. А так молодец. Qaranglar, o'ylanmasdan beryapti. Lekin admin qilib tashladi mana. Rahmat. Hammaga xayr, o'zlaring ehtiyot qilinglar.